ustozimni duolari bilan shu sahnalarga chiqqanman. Duolarini olib, men Toshkentga borganda istiqlol sanasida rol ko'tarib, men juda ham orzu qilardim. Shu saroyda birgalikda konsert bersak akam bilan deb. Ashqlarga xudoim yetkizsin, nasib qilsin. Shu endi nazariga chiqqan sababkor bo'lgan g'ayrat ekan. Shu insonga bir qarsana bo'lsin. Duo qilinglar. Haqiqiy yomon ekan. Rahmat. Rahmat. Xudo xohlasa, qaraylar mana. Inson harakat qilsa, juda ko'p narsaga erishsa bo'ladi. Qanchadan qancha mehnat qilyapti shu yigit. Tinmaydi, umuman tinmaydi. Har doim o'zini internetda kuzatib boraman. Dunyo qarashi, dunyoga muhabbati, hayotni sevishi mana shu yigitdan o'rgansa bo'ladi. Xudo xohlasa, o'sha Toshkentga borib, istiqlol san'at saroyida konsert berasiz, xudo xohlasa. Mana shu elni duosi albatta ijobat bo'ladi, xudo xohlasa.